خَلَقَ الْاِنْسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَارِ İnsonlarning bunday shaklda manipulyatsiya qilinganidan rohatsizman. Million yillar davomida vujudga kelgan narsa, biz million yillarni qanday tez qilamiz? Millionlarcha yilni yillarga, kunlarga, soatlarga sig'dira olamiz. Agar haqiqatda ham evolyutsiya bo'lganida edi, 100 yildan beri bakteriya ustida uni o'zgartirmoqchi bo'lgan fan olimlari muvaffaqiyatga erishgan bo'lardi. Evolyutsiyani rad qiladigan bir kitob tayyorlagan uchun chetlatilgan va men maqolalarni chop etganim uchun boshimga ko'p narsa kelishi ham mumkin. Islom haqiqat bo'lmagan barcha narsalarga qarshi chiqadi. Islom esa yaratilishining har bir darajasi Alloh tarafidan bo'lganini aytadi. Alloh xoliqdir va barcha narsalarning yaratuvchisidir. Muvahhid bir mu'minning evolyutsiyani qabul qilishi kabi holat aslo mumkin bo'lmaydi. Afatu'minuna bi ba'dil kitob va takfuruna bi ba'd. Lekin bu fanga xizmat qilmayapti. Deizmga xizmat qilyapti. Ateizmga xizmat qilyapti. Afsuski, yoshlarning iymoniga to'sqinlik qilyapti. Aslida bu yondashuvlar fanning eshigini ham yopadigan yondashuvlardir. Agar umumiy fikrlarga qarasak, evolyutsiyani qabul qilmaganlar mutasabbiblikda ayblanyapti. Siz bu holatlardan behuzur bo'lasizmi? Bundan rohatsiz bo'lishlik mumkin emas. Aslida vaziyatdan behuzur emasman, lekin insonlarning bunday shaklda manipulyatsiya qilinganidan rohatsizman. Agar undan so'rasangiz, mutaassiblik nima ekanini ham bilmaydi. Haqiqiy mutaassiblik kim ekanini ham bilmaydi, lekin sizni mutaassiblikda ayblaydi. Chunki unga mana shunday shaklda tushuntirishgan. Aksincha men evolyutsiyani bunday ko'r holatda himoya qiladiganlarni mutaassib deb hisoblayman. Oldin aytganimdek, haqiqiy mutaassiblik ularning uslublarida bor. Chunki evolyutsiya tanning biologiya, kimyo, fizika kabi hech qaysi sohasiga mos kelmagan holda ularning buni ilmiy haqiqat deb ko'rsatishlari yoki teoriya deyishlari, menimcha bu bir teoriya ham bo'lmaydi, balki bu bir yondashuv xolos. O'zgarmas bir qonun kabi ko'rsatishlari biroz avval savolda ham kelgandek, yerning tortish kuch qonuni kabi. Unday bo'lsa, biz nima uchun ko'ra olmayapmiz? Yerning tortish kuchi barchamiz ko'rib, undan ta'sirlanib turgan narsamiz. Nima uchun unda evolyutsiyadan ta'sirlanmayapmiz? Nima uchun laboratoriyalarda test qila olmayapmiz? Shu o'rinda shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, ba'zilar bu savol shunday javob bermoqchi bo'lishadi. Biz bularni laboratoriyalarda test qila olmayapmiz. Chunki bu million yillar davomida vujudga kelgan narsa. Biz million yillarni qanday test qilamiz? Yo'q do'stim, unday narsa yo'q. Bugun texnologiya shunday bir nuqtaga keldiki, deyarli laboratoriyalarda test qila olmaydigan narsani o'zi yo'q. Ko'p tajribali muhit deb ataladigan bir holat bor. Biz bu muhitda millionlarcha yilni yillarga, kunlarga, soatlarga sig'dira olamiz. Masalan, mutatsiya bilan o'zgargan deyiladi. Biz mutatsiyalar qila olamiz. Masalan, mening mutatsiya ishim bor edi. Biz DNKda xohlagan mutatsiyalarni qila olamiz. Ultra binafsha nurlari bilan juda osonlik bilan mutatsiyani keltirib chiqarsa bo'ladi. Agar haqiqatda ham evolyutsiya bo'lganida edi, 100 yildan beri bakteriya ustida uni o'zgartirmoqchi bo'lgan fan olimlari muvaffaqiyatga erishgan bo'lardi. Hamda hozirda minglab, balki 10 minglab fan olimlari ishlashyapti. Tinimsiz mehnat qilishyapti. Buning bir natijasi bo'lgan bo'lar edi. Aslida hech qanday natijasiz narsaga mutlaqo aniq deb qaraydigan kishi haqiqiy mutaassibdir. Ya'ni ilmiy bir tayanch yo'q, tajribalar bilan ham qilinmagan, lekin mutlaqo haqiqat deb ishonadi. Bu nima degan? Biz o'zimiz ishongan va himoya qilayotgan narsalarni isbotlolmaydigan holatda emasmiz. Ya'ni nimaga ishonayotgan bo'lsak, Allohga shukr, isbot qila olamiz. O'zimni mutaassib deb hisoblamaganim uchun ham bu turdagi gap-so'zlarga ko'p ahamiyat bermayman desam, yanada to'g'riroq bo'ladi. Siz evolyutsiyani qabul qilmaganingiz sababidan fan olimlari jamiyati tarafidan ajratib qo'yilmadingizmi? Allohga shukrki, shu kungacha ajratib qo'yilganim yo'q. Faqat ming afsuski, bunda ajratib qo'yilgan, hatto universitetdan haydalish darajasiga kelib haydalgan ustoz va do'stlarimiz bor. Professor doktor Adem Tatli ustozimiz bor. Evolyutsiyani rad qiladigan bir kitob tayyorlagan uchun chetlatilgan. Vaholanki bu kitob Milliy ta'lim vazirligining istagi bilan yozilgan edi. Aslini olganda bir g'oya vujudga kelgan va bu g'oyaning kuchli bosimi bor. Endilikda bu g'oya o'z hukmini o'tkaza olmayapti. Ammo bu kelajakda ham shunday davom etadi degani emas. Balki keyinchalik biz bu mavzular haqida suhbatlashganimiz uchun va men maqolalarni chop etganim uchun boshimga ko'p narsa kelishi ham mumkin. Men ham buni kutyapman. Hech qanday muammosi yo'q. Ya'ni insonning ishonchi sababli, e'tiqod qilgan narsalari sababidan boshiga musibat kelishidan ko'ra katta sharaf bo'lmaydi. Ya'ni bu nuqtada mening hech qanday muammoim yo'q. Islom evolyutsiya qarshi chiqadimi?
Islom haqiqat bo'lmagan barcha narsalarga qarshi chiqadi. Evolyutsiyaning haqiqat bo'lmagani uchun islom bilan qarshi kelishidan ko'ra tabiiy bir holat bo'lmasa kerak. Islom evolyutsiyaga zid keladi. Tanga emas. Diqqat qiling. Biz buning orasini juda ham yaxshi ajratib olishimiz kerak. Evolyutsiya fan emas, balki u fanning falsafasidir. Bir nazariyadir. Albatta islom evolyutsiyaga ziddir. Ya'ni nazariyaning haqiqatga aloqasi bo'lmagani uchun islomga ziddiyati bor. Hamda evolyutsiya ilgari surgan narsalar islom e'tiqodiga mutlaqo teskariligi jihatdan ziddiyati bor. Masalan, evolyutsiyada yaratilishning vujudga kelishining sabablari orqali o'z-o'zidan yoki mutatsiyalar natijasida tasodifan paydo bo'lganini aytar ekan, islom esa yaratilishning har bir darajasi Alloh tarafidan bo'lganini aytadi. Masalan, Qur'onda bunga aloqador o'nlarcha oyatlar bor. Masalan, Tin surasida والتين والزيتون ودور السنين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم Biz insonni eng go'zal suratda yaratdik demoqda. Lekin evolyutsiya bunga nima der edi? Oddiy bir nuqtadan, loyning ichidan tasodifan paydo bo'lgan bir proteinlardan, baliqlardan, shimpanzelardan, insongacha bo'lgan bir jarayondan gapiradi. Qur'on esa insonning mukammal bir suratda yaratilganini aytadi. Qur'on yaratilishning barcha sahifalarini Allohning qo'lida ekanini aytadi. Ammo evolyutsiyada yaratilishni tasodiflarga berish, sabablarga berish va o'z-o'zidan paydo bo'ladi degan tushunchani hosil qilish bor. Bu tushuncha Allohning rububiyatiga, ya'ni barcha narsalarni saqlayotgani va barcha narsalarni uning o'zigina yaratayotganini va boshqarayotganiga teskari chiqadi. Qisqasi, asosda e'tiqodiy bir muammo bor. Allohga iymon keltiradigan inson Allohning butun sifatlari bilan Allohga iymon keltirish kerak. Alloh xoliqdir va barcha narsalarning yaratuvchisidir. Ba'zi narsalarni yaratgan, qolganlarini sabablarga bergan, ba'zilarini tasodiflarga bergan emas albatta. Shuning uchun muvahhid bir mu'minning evolyutsiyani qabul qilishi kabi holat aslo mumkin bo'lmaydi. Bu islomning e'tiqodiy asoslariga ziddir. Shuning uchun ham bu ziddiyatlar sababli islom evolyutsiyani rad qiladi. Alloh evolyutsiyani yarata olmasmidi? Chunki Inson surasining ilk oyatlarini dunyo evolyutsiyaga qarshi dalil qilib ko'rsatishyapti. Albatta, u oyatlarni bilaman, lekin aslo u oyatlardan unday ma'no chiqarilmaydi. Oyatlarda nima deyilyapti? Hal ata ala al-insan hin min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Qarang, bu yerda arabchani yaxshi bilmaslik va oyatni tahlil qilish mahoratining yetishmasligi sababidan bu oyatni evolyutsiyaga dalil qilib ko'rsatish harakati bor. Qanday qilib bu oyatni olib shunday deyishadi? Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Oyatda shubhasiz biz insonni aralash bir manidan yaratdik, deyilyapti. Bu yerda mufassir go'yoki bir savol so'rayapti. Aytadiki, inson deyilyapti. Unda Hazrat Odam inson emasmidilar? Albatta, oyatda insonni manidan yaratilgani aytilyapti. Unday bo'lsa, Hazrat Odam ham manidan yaratilganlar, ya'ni odamning ham otasi bor. Ya'ni insonlar shimpanzelarning rivojlanganidir yoki shimpanzelar bilan o'rtoq otadan rivojlanib keldi. Chunki oyatda nutfadan yaratilgani aytilyapti, deydilar. Qarang, bu Qur'on tafsir qilishdagi, unga ma'no berishdagi kamchiliklar sababidan bo'lyapti. Bunday deydiganlarga shunday bir savol beraylik. Qarang, Rahmon surasida bir oyat bor. Aytiladiki, "Xalaqal insana min salsalin kal fakhar." Biz insonni pishgan, shakl berilgan bir loydan yaratdik, deyilyapti. Xo'sh, biz insonmizmi? Albatta insonmiz. Biz bunday bir loydan yaratildikmi? Aslo. Ammo inson deyilyapti. Balog'at ilmida bir qoida bor. Bir kalima har xil jumlalar ichida farqli ma'nolarni ifodalashi mumkin. Biz har bir kalimani o'z ma'nosida aytishimiz kerak. Inson surasida خلقناهم من نطفه امشاج dedi. U manidan yaratilgan insondan Hazrat Odamdan keyin kelgan insonlar qasd qilinyapti. Rahmon surasida kelgan insondan murod esa Hazrat Odamdir. Qur'onda bunga o'xshash ko'plab oyatlar mavjud. Insonning bir balchiqdan yaratilganiga, pishirilgan loydan yaratilganiga oid ko'plab oyatlar mavjud. Bu narsalarni Qur'onning o'zi bilan tafsir qilishimiz kerak. Qur'onni Qur'on bilan tushunishimiz kerak. Afsuski, ular bir oyatga yopishib olishgan. Boshqa oyatlarni ko'rishmaydi yoki o'zlarini ko'rmaslikka olishadi. Lekin Qur'onda bunga ham ishora qilib aytadiki, "Afa tu'minuna bi ba'dil kitob va takfuruna bi ba'd." Sizlar kitobning bir qismiga iymon keltirib, bir qismini inkor qilasizlarmi? Buni kim qilgan edi? Yahudiylar qilgan edi. Yahudiylar Tavrotdan ishlariga to'g'ri kelganini qabul qilib, to'g'ri kelmaydiganini rad qilishar edi. Hozir buni qilayotganlar ham ular bilan bir xil. Demak, bu yerda bir xato yoki adashtirishlik bor. Qisqasi, Qur'onning hech bir oyatidan evolyutsiyaga dalil chiqara olmaysiz.